Hech qachon farzandingizga ertaklar aytib bermang. Ertaklarning umuman foydasi yo'q. Ertaklar bolalar ongida tushunmovchiliklarni, chalkashliklarni keltirib chiqaradi. Deyarli barcha ertaklar to'qib chiqarilgan bo'lib, haqiqiy hayotga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni ertaklar bu fantastikadir. Ertaklarda hayvonlar odamlarga o'xshab gapiradi, daraxtlar esa yurishi mumkin. Bolalar bu narsalarni ko'rib va eshitib katta bo'ladi. Bolalar aqlini tanigandan keyin haqiqiy hayotda daraxtlar yurmasligini, hayvonlar esa gapirmasligini bilib oladi. Aynan shu vaqtda bolalar ongida ertak bilan haqiqiy hayot aralashib ketadi. Va bola bu vaqtda uni shu vaqtgacha aldab kelishganliklarini tushunib yetadi. Yoshligimizda ko'p marotaba aytib berilgan bo'g'irsoq ertagi ham yolg'onligini biz tushunib yetganmiz. Gap ertakning to'qib chiqarilganligida emas, gap ertakning yolg'on ustiga qurilganligida va bu yolg'onni keyinchalik bola aqlini tanigandan keyin bilib olishidadir. Ha, bolalarga kitob o'qib berish kerak. Iloji boricha kitoblar fantastik janrda bo'lishi kerak emas. Ha, bolalarga rasm ko'rsatilishi kerak. Iloji boricha rasmlar hayotiy bo'lishi kerak. Ya'ni hayvonlar hech qanday kiyimda tasvirlangan bo'lishi kerak emas. Mashinalarning esa ko'zi hamda qulog'i bo'lishi kerak emas. Bular ham yolg'onning bir turi. Fantastik kitoblarni va ertaklarni bola aqlini tanib olgandan keyin o'qib bergan yaxshi. Bu holatda bu kitoblar bolaning tasavvur olamini rivojlantirishiga yordam beradi.